Qaynasami yoki? Qo'ymayman. Tell them little lion and the bad, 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 bad. Dada, sigaret cheksam nima bo'ladi? Og'zing yirtiladi. Og'riydi-ku. Dada, qizlar bilan gaplashib, bir tem pulim bo'lmasa ham hamma narsa olib beraman deb aldasam nima bo'laman? Cho'qintoy bo'lasan. Voy cho'qintoy. Dada, cho'ntagingizdan pul olsam nima bo'ladi? Qo'ling kesiladi. Ay, og'riydi-ku. Ming pulingiz. Yaxshimisiz? Charchamaysiz. Pivo ichsam nima bo'ladi? Ko'taning chiqadi. Ay, og'riydi-ku. Dada, Ha? moshinda urib olsam nima bo'ladi? Moshina urildingmi? Hmm. Pivo ichsang nima bo'lardi? Ay, og'riydi-ku. Xullas, men bozorchilikka qarab shu yerda o'tirasan xabarlar. Tushundingmi? Men borib go'sht olib kelaman. Dada, qo'rqaman-ku. Qo'rqma, shu yoqqa qarab tur, hozir kelaman. Tushundingmi? Dadam nega kelmayapti? Nahot meni tashlab ketdi? Nega tashlab ketdi? Qurbaqaga nos chektirganim uchunmi? Yo'q, yo'q. Dadamni o'g'irlab ketgan. Men qutqarishim kerak. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadangning ko'rinishi qanaqa o'zi? Amaki, amaki, dadam ko'rmadi. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadang kimga o'xshaydi? Ana shu odamga o'xshaydi. E, dadam, dadam, Ha, boshqa taraflarni ko'raylik. dadam, dadam. Narsalar qani? Turibdi. Qani narsalar? Yo'q-ku. Tez oldimga keldi bunaqa. Ay, og'riydi-ku. Dadam, bu meni kimga? Qo'shnini o'g'liga. Ha, sanga bo'ladi-da. Dadajonim, jonim dadam, qalbim to'shay poyangga. Bor, bor, o'shalarga bor sevsa seni. Yorvording. Faqat bitta shartim bor. Oldin karakarani yodlaysan, keyin velikni haydaysan. Ungacha velik pelik yo'q. Boya aytgan she'rim unuting. 2 kere 6 75, 2 kere 7 72, 2 kere 8 23, 2 kere 9 30. Man to'poy deb o'ylayapsan. Dadam karakaran bilmaydi deb o'ylaysan. Ana uni qara. 2 kara 9 18 ekan-ku, nimaga aldayapsan? Dadam, shunday velik haydagim kelyapti. 2 kara 9 Umuman haydagim kelmay qoldi. Dadam, Ha, kara-kara yodladim. 3 kara 3 9, 4 kara 4 16, 6 kara 6. 36. O? O, malades. Bor hayda. O'zimni o'g'limda. Qo'rquvni yengadigan dori berib yuboring. Nima qilasan uni? Ana, dadamga kara-kara aytganimda qo'rqib aytolmayapman-da. O'zi bilaman. Ma, faqat bitta ich. Ko'p ichmagin, tushundingmi? Hammasini ichsam zo'r aytaman kara-karani. Siz odam emassiz. Men sizdan qo'rqmayman. Siz o'z farzandini karakala orqali qiynayotgan bir razil odamsiz, tushunyapsizmi? Men buni hammani oldida ayta olaman. Hammani oldida baralla ayta olaman. Xudbin insonsiz. The Bluetooth device is connected. E? O, ana turgan butilkani olib kel bu yoqqa. Ay, og'riydi-ku. Dada, chaqirgan ekansiz. Kamolga qani? Eh, texnologiya. Ha, mayli. Hozir do'konga borasan, 95 qora choy olasan, tushundingmi? Qaytarchi. 90, 95 qora choy. Bo'ldi, ma'qul. Tur. Qora choy, 95 choy, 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 choy. Kelsa so'ng narsa esimdan chiqib ketdi-ku. Dadam omlet qiladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kim bu? Ha, o'g'lingizni do'konga chiqarganmidingiz? Ha, chiqarganim, tinchlikmi? Ha, shu nimaga chiqargandingiz? Sizga nima, kimsiz o'zi? Aytmayapti nimaga chiqarganini. San nimaga jo'natgandim? Shuni sizdan so'ragan keldim. Choyga jo'natgandim-ku. Choy berib yuboring. Qanaqa choy? Qora choy. Oddiy qora choy, tushundingmi? Ye, onang. Ko'k choy berar ekansiz, ko'k choy bering. Xo'p, qanaqasidan? 95, 100, 101. Manavi 95 ko'k choy. Manavi 110 ko'k choy. Manavi 92 ko'k choy. Mana aka, o'zingiz tanlab oling. O'g'lingiz boraverib hid qilib. Qora choy aytmovdimmi mabodo? Uf, charchab ketdim. Dadam, men ketdim. Qayoqqa ketyapsan? Anvar bilan to'p o'ynayman. Ana to'lqin alkashni o'g'lini aytyapsanmi? Ha, uni dadasi alkash emas, сварщик. Va unga qo'shilma, uni otasi alkash. Mani jo'ram bo'lgan yoshida, tushunyapsanmi? O'g'li ham alkash bo'ladi. Undan ko'ra Alini o'g'li Aliga qo'shil. Uf. Men dadam boy, kuchli. Mana shu etaj hammasi bizniki. Men dadam baquvvat, har kuni ertalab tosh ko'taradi, chopadi. Bir ursachi kuchuklar "Up" deb o'lib qoladi. Kim bu arriq odam? Tanimayman. Nima bu yoz mashinnikni o'g'liga qo'shilding, buni otasi yolg'onchi, o'g'li yolg'onchi. Shunga qo'shilib yolg'onchi bo'lsan san ham. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shilgan yaxshi bola, ey. Qiz, qayt qibirdan. Sani Akmal befarosatni o'g'liga qo'shilyapsanmi? U ham otasi shunaqa, biz bilan bitta davrada o'tira olmasdi. Farosatsiz. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shilgan, otasi мужик odam. Uf. Pul qidiryapsan? Tepada. San cho'ntagimda pul o'g'irlashni o'rganibsanmi? San otash o'g'rini o'g'liga qo'shilib, o'g'irlikni o'rganding, tushundingmi? San ana Alini o'g'li Valiga qo'shilgan, tushundingmi? Bugundan qo'shilasan. Qo'shilsam qo'shilaveraman. Vali, dadam aytdi, sen bilan o'ynar ekanman. Sen dadang erkak odam ekan. Voy, zo'r-ku, endi birga o'ynaymiz. Salom, папаша. Sanga Alini o'g'li Valiga qo'shil deganim, qizlarga qo'shilib yuribsanmi? Yo'q, siz aytgandek Alakani o'g'li Valiga qo'shildim. Alo, Ali, sen o'g'illi bo'lganmisan yo qizli bo'lganmisan? O'g'illi bo'lganman. Просто qiz farzand kutgandim-da. Ay, yuragim. Ay, qattiq og'riydi-ku. Con come full of come full of come full of.